Ayol kişi özge nisbeten havas uygulayış gibi. Dineden, milletten katı nazar kılatsan kız 9'a 40 gelardı. Pulları bulmazdı, yay yol barardı. Karantin başlangıydı, Rayol telefon kılattı. Ben sizlere keçi, vlajın salfetke bile pampers yazıyorum, ne yapıp kemadiyle? Şu ötken kın uzanıp, ben sana unutmayayım. Sümme orkası gibi aramanda, uçaktan gümme alıp, uyku barıp yiyeyim ben. Bana aile kuruşum, şimdi avala bu tağdır değil. Orangizda bugungi qahramonimiz haqida turli tuman mishmishlar, yaxshi yomon gaplar eshitganlar bo'lsa, ajabmas. Agar anglagan bo'lsangiz, gap ijtimoiy tarmoqlarda Aqida xonim taxallusi bilan tanilgan bloger haqida bormoqda. Aslida qanday holatlar, voqeliklar uni toblab, sharhlab, bugungi darajasiga yetkazdi ekan? Ana shu kabi savollarga javob istab, Aqida bilan uchrashishga qaror qildik. Ha, assalomu alaykum. Hayırlı akşam barçelige. Efirde yana Aqida xanım qanday pokiza insonlar jamoasi. Xo'sh, blogger sifatida tilga tushgan Aqida xonim aslida qaysi mutaxassislikni egallagan? Dastlab shu haqda so'rab ko'ramiz. Alaykum assalom, jon, yaxshimisiz? Sizmisiz uka? O'qigan soham o'zi shu biologiya fakultetini bitirganman, O'zbekiston Milliy universitetini, bakalavriat, magistraturani, tuproq ekologiyasi ko'proq. O'zim soham bo'yicha ilmiy tekshirish institutida ishlaganman, injener ximik bo'lib. Keyin shu universitetda dars berib, keyin undan uyog'iga turli xil shu kompaniyalarda ishladim. Har xil yo'nalish bo'yicha. Endi bilasizmi, asosiy kasb baribir boshqa. Mana hozir ham shug'ullanayotgan narsam umuman kasbimdan uzoq to'g'risi. Endi ba'zi bir o'ziga xos bir sabablari bor, bo'lmasa aspirantura qilmoqchi edim. Ilmiy izlanishda qilib, bu bizda laboratoriyada bo'ladi, laboratoriya sharoitida. Lekin endi ba'zi bir sabablarga ko'ra men shu narsani davom ettirmadim, lekin u volontyorlikka keladigan bo'lsa, bu hayot tarzi. Aqida Toshkentning eski shahar qismida ulg'aygan. Lekin u bolalik xotiralarini biz bilan baham ko'rar ekan, ko'zida ma'yuslik va o'ychanlik uyg'onganini ilg'ab olishimiz ham qiyin bo'lmadi. Ayniqsa onasi bilan yonma-yon o'tgan damlar qahramonimiz uchun juda qadrli. 90-yillarda biz o'zimiz juda qattiq qiynalganmiz. O'zi nafaqat u, bizning oilada juda ko'pchilik bo'lgan. Oilamiz ziyoli, lekin oilalar 3-4 oyda bitta berilardi. Oyimlar rahmatli bizani shu 3ta bolani boqamiz, oyoq qo'yamiz deb 3ta joyda ishlaganlar. Ertalab ketardilar ishga, shu Milliy universitet biologiya fakultetida ishlardilar, injener ximik bo'lib, o'sha yerda 45 yil ishlaganlar. Albatta, keyin imkoniyati cheklangan bolalarni internet, maxsus maktab internetiga borib, u yerda shu biologiyadan dars berganlar. Hamda kechpat soat 4-5dan keyin shu eshitishida, gapirishida nuqsoni bor bolalarni maktab internetida tarbiyachi bo'lib ishlaganlar, bolalarga qaraganlar. Shu paytda men opamlar shu uyda o'tirardik bolalar. Endi sovuq payti bo'ladi, yoz payti bo'ladi. Soat 8-9 kirib kelardi. 40 kelardi qanaqa mashina hammasini orasiga pullari bo'lmasdi. Yayov borardilar. Haftalab oq qurdi ichganmiz. Biroq bilgan emas, biroq o'sha paytda yo'lda mana qilmagan. Endi qo'shnilar aza to'g'ri qo'shli jigar deydi, qiyin payt o'zida. Hatto uyda bilasizmi? Faqat sechka guruch bilan piyoz bo'lardi 3ta 4ta. Bir hafta oq qurdi ichganmiz. Lekin oyimni hech qachon olmaganlar va qanaqadir bir ko'ynizida o'ksuvlik bo'lardi. Endi yoshli paytda bilasiz, endi bolamizda bullying degan narsa bo'lardi. Endi buning yo'q, manaqa narsa yursa, hokazo chiqishtirmasdi degan narsa bo'lardi bolalar orasida. Shunaqa bo'lib, uyga yig'lab kelsa, hech ham yig'lamagin. Sen shunaqa boshing baland tutib yurishing kerak. Bu hech ham yomon narsa, bir kun bunaqaki, bunaqa hali shunaqa yaxshi bo'lib ketasan deb oyim hech qachon bizni oldida ko'zarishlarni ko'rsatib video qilib nima faqat shu xudodan so'raganlarda, faqat xudodan so'raganlar va mehnat qilganlar. Endi oilalar chiqadi 3-4 oyda, bu qolsa ham cho'zilib chiqib qoladi oila. Shunaqa paytda albatta 3-ta 4-ta kitob olib kelardilar. Uyimizda o'zimizning shaxsiy kutubxonamiz bor. Endi men tug'ilishimdan oldin ham bo'lgan, keyinchalik mana kitoblar yana to'lib 200 tadan ziyod kitoblarimiz bor.
Hali qizaloq payti ancha-muncha qiyinchilikni boshidan o'tkazgan qahramonimiz yana bir voqeani tez-tez yodga oladi. Kichkina edik, maktab o'quvchisimiz hali. Oyimlar oilalarini olganlar, yakshanba kuni uyimizdan shu piyoda Chorsu bozoriga borganmiz. Shunga borganmiz, qonimiz och, uyda narsa yo'q, oxirgi nonni ham yedik. Hech narsa qolmagan. Endi ham qolgan narsalarni olib kelamiz deya oyimlar go'sht bozoriga kirib ketdilar. Go'sht bozorida ham hech bo'lmasa bolalarim shu go'shtni ta'mini his qilsin deb o'sha yerdan ragu deydi, suyeli bo'ladi-ku. O'shunaqa olib, endi puli yetgan shuda. Piyoz, kartoshka, mashaqa narsalar olib, tuz, ozgina shakar, quruq choy, yog', shunaqa narsalar olib chiqdim. Necha biz opamlar bilan chetda turib turganmiz, chetda turib turdik, chunki biz yo'qolib qolmasin, endi anaqa tiqilinchda degan edi, turib turgandik. Qonim shunaqa och, men o'sha paytda hali ham ko'zim oldi ketmaydi-ku. Endi qarab tursak, shu panjarali joyda turmiz-da, u tegida endi bilasiz, betonli joy bo'ladi. Sal narida, 10 metr narida. Kimdir shu ikkita uchta shu gumma olgan, salafanga solgan, bittasini tishlagan, tashlab ketgan, ikkitasi tegilmagan. O'sha turibdi ochu. Qarayman, opam qo'lini ushlab, yegim keladi, ko'zim shaq ketaveradi. Qonim och, ichim quldir-quldir qiladi oshqozonim. Oyim bu yoqdan kelmaydi, yig'lamsirab o'tirmanda. Keyin opamga aytayman, "Sen hozir urush beraylar" deb. Keyin qarab turmanda, bitta ona keldi, ikkita qizi bilan-da. Qizlar ham teng edi. O'sha paytda u qizlarni g'unchada juda ko'p ko'rardi o'sha oilani. Norg'ul, Nucha ozg'imdan kelgan hammaligisi. O'sha ona keldi-da, sekin qizlarni chetga qo'ydi-da, haligi salafani ichidagi gummani oldi-da, tishlab tashlagan joyini olib tashlab, qizlarga berdi. Yeb olishdi qizlar o'sha yerda. Shunaqa tomog'imga narsa tiqildi, o'sha bizda ham bir yosh bolacha naqa, mana men yomadim shu narsani, bular yeyapti degan narsada, endi yosh bo'lganmiz, bola bo'lganmiz, 10 yashar bo'lgandirmiz. Keyin oyimlar ro'zg'orlik qilib olib chiqdilar, o'tirdik avtobusga, uyga ketdik. Uyga kelgandan keyin shu ovqat qildilar, nima ovqat qildilar esimda yo'q, lekin go'shti bo'lmasa ham mazali edi-da o'sha. Shundan keyin kechki payt oyimga aytayimi, yo'qmi dedimki, "Oya, shunaqa bo'ldi." Oyim tiqilib qoldi, dedi, "Mashlar nimadir turib qoldi, ko'zlari qizarib ketdi." Oyim hech qachon bizni og'zini yig'lamasdi. Shunaqa payt aytdilar, "Aqish ko'rdingmi? Bizda qiyin yashaydiganlar bor. Sen hech xafa bo'lmagin, biz mana shunaqa kambag'almiz" dedi. O'shandan keyin shukr qilishni o'rgatgan doim. Shu o'tgan kun uzanib, manzasini unutmaylik deb bir-bir bo'ladi shu. Sum orqasiga boramanda, o'sha yerdan gumma olib uyga borib yeyman. Esimdan chiqmasin deb. Shu universitet o'qiyotganda ham har xil sharoit bo'lardi. Endi yo'l kiraga pul topolmasdik. Piyoda borardik universitetga ham. Abetlarga ham misol uchun pul bo'lmasdi, och kelardik. Endi hali oyoqqa ham naqa turib ulgurmaganmiz. Oyimlar shunaqa paytda aytardilar. Unaqa sal xorqim bo'lib, unaqa xafa bo'lib qolsak, ayol kishi o'ziga nisbatan nima desam, havas uyg'otish kerak. Achinish hissini uyg'otish kerak emas. Ayolga qarab faqat havas qilish kerak. Qaddini tik tut deyishardi. Hozirgacha qatti o'zam shunaqa tik tutib yuramiz, bilmagan odam bitta ministr kazo-kazo bo'lasindirmi deydi. Oilaviy yetishmovchilik sabab aqida antiqa bir odatni o'rganib olgandi. Bu bilan u o'z yaqinlari ko'nglini ko'tarib turardi. Shunaqa paytda ozgina guruch, ozgina shu shakar, mosh ozgina, ozgina un qilib, mana shunaqa qilib, guruch, quruch choy qilib olardim-da, shu bekitib qo'yardim. Hamma narsa tugagandan keyin dadam chiqib kelardi manikilar narsalar. Здравствуйте. Aqida 2016-yilning noyabr oyida onasidan ayrildi. Bu judolikdan ancha payt o'ziga kela olmadi. 3 yil davomida tushkunlik holatida yashadi. Ana o'shandan keyin chora topdi. Ko'proq savobli ishlarga qo'l ura boshladi. Bu bilan onasining ruhini shod etib, o'rtangan ko'ngilga taskin berdi. 12 yillik volontyorman. Ilgarida ham shu
endi to'g'ri sal yo'nalish boshqacha edi. Bolalar uyi shu maxsus maktab internatligiga borardik Toshkent viloyatida hamda shu veteranlar uyi deyiladi, qariyalar uyi o'sha yerga borilardi. Turli xil tadbirlar uyushtirardik. Mangacha shu agar shu insonlarga bir qanaqadir yordam bera olsam etilik shu moddiy tomonda yoki hech bo'lmasa menga motivatsiya berib qo'ynini ko'tarib bitta odatim bor mana ko'pchiligi so'rashadi nimaga shunaqa qiynalgan joyga borasiz deb qo'l qulib turasiz ko'dirmoqchi bo'lasiz nima qilish kerak o'zi ruhan cho'kkan odam ruhan cho'kkan odamni oldiga borib yana voy bechora deyilmaydi u qaytanga yana ham cho'ktirib yuboriladi qaytanga shu odamni oldiga borib unga bir ko'z yaxshi gapingizni gapirib hali yaxshi bo'lib ketadi motivatsiya bering siz odamga bir idea bering, motivatsiya bering. Motivatsiya bu qanotda odam uchiradi bu narsa. Bilasizmi? O'shaning uchun volontyorlik kelib ketdi. Mayli, volontyor bo'lmasa ham, aytaylik bitta qiz kelib ketdi, Toshkentdan ketdi, bloger ekanda. Men kelib ketgandan keyin, mendan keyin bir og'ir asadik deydi-ku, og'ir narsa qolish kerak emas odamning qalbida. Kulib eslasin. Assalomu alaykum, siz ishlaringiz yaxshimi? Charchayapsizmi? O'zingiz qanaqasiz? Rahmat. Shu turibsizmi? Hop. Memes. Nonushta ham qilmagan. Yo'q. Bilasizmi? Ko'ring. Bu misolni ofitsial kelsam, qilib bera olamiz. Odamlarga faqat yordam berasizlik, voy bechirada siz haligi odam. Ha, men haqiqatda shunaqa bechira ekanman deb yana o'zini nima desamki, yer bilan chilparchin bo'ladi-da. Yo'q, qaytanga o'sha yerdagi odamni qo'lidan tutib, tepiga tortish kerak. Odamga idea bering, odamga rag'bat bering, maqtov. Bor narsalar bilan, sifatlar bilan, ozgina maqtov, shirin gap, motivatsiya. Bo'ldi, haligi odamni tanimaysiz keyin. Haligi odam o'sha o'zgarishga harakat qiladi. Bo'lgan shunaqa narsalar. Bu shu narsa odamni, bilasizmi, kimdir hayotida, endi biz sababchimiz, hammasi Allohdan. Agar kimdir hayotida, taqdirida azizgina bitta zarrachadek bir nimagadir yaxshi narsaga sabab bo'larsa, bu juda katta narsa. Haligi narsani ko'rasiz-da, quvonasiz kecha nihol edi, mana bugun daraxt bo'pti degan ma'noda. Boshlanishdan obodonlashtirsa ishlaydiganlarni, endi ko'pchilik ular Toshkent viloyatidan kelishadi. Obodonlashtirsa ishlaydiganlarni, shu o'g'il hamda qiz farzandlarini shu bilimga yo'naltirish, nima desamki, qo'ldan berganga o'xshab to'ymaydi. O'zingiz ham bilasiz bu narsani. O'shaning uchun agar bular hozir kasb hunarga yo'naltirsa, shu kasbini, misol uchun hunarni o'rgansa, tabiiyki sizdagi mana yaxshi odamlar juda ko'p, Xudoga bek hisob shukurdi. Homiylik qilib shularni o'qishni ko'taradigan bo'lsa, bular ertaga oyoqqa ham turib ketadi. Oxirgi paytlarda nima uchun men bitta joyda o'tirib ishlamayman? Chunki endi bilasiz, siramas. Ish soat 9 dan 6 gacha. Endi yozilish 6 dagi, endi 7, 8 degan ham qolib ketiladi hisobotli paytida. Lekin qanaqadir bu narsa meni shu yaxshi bir amallar qilishga, shu volontyorlikni qanaqadir to'sibotdi, bilasizmi? Savob amallar qilishdan to'sibotdi. 11 yildan beri tanishmiz biz. Hali u paytda yoshida qanaqadir tadbirda tanishgan edik. Aqidani shu o'sha paytdan tanigandan beri shaddodligi, hamma narsaga qiziquvchiligi, yaxshilikka intiluvchi bo'lib tasavvur qoldirgandi menda. Boshqa yoshlarga nisbatan mol-mulkka, zinatga berilgani hech eslamayman. O'zi aytib o'tganidek, aqida asli kasbi biolog bo'lishiga qaramay, har kuni aniq belgilangan soatlarda o'tirib faoliyat ko'rsatishni ma'qul ko'rmadi. U ko'proq boshqalarga naf keltiradigan ish bilan mashg'ul bo'lishni istadi. Bu omil esa qahramonimizni pokiza insonlar guruhi tashkilotchilaridan biriga aylantirdi. Sizlarni boringlarga shukr, yaxshi ham sizlar borsizlar. Karantin boshlanganda biz shu jamoamiz bor, pokiza insonlar, bitta ma'noda qiz bola. Qolgan hammaligisi tadbirkor, shu akalar, ukalar, hammaligisi juda yaxshi insonlar. Shuning bilan o'tirdi-da, kelinglar, hozir odamlar qiynalib qoldi, chunki kunbay ishlab pul topishgan. Qiynalib qoldi. Hech bo'lmasa 30 ta oilaga 2 kilo guruch, 2 kilo un, 2 kilo shakar, 1 litr yog' qilib beraylik dedik. Mayli, mayli bo'pti deb shu haqida ijtimoiy tarmoqda efir qildim. Keyin odamlar shu guruhimizga, Telegramda guruhimiz bor, shu pokizni san. Guruhimizga kirib, plastik kartaga mablag' tashlashni boshlashdi. Ishonasizmi, bir hafta o'zida 200 milliondan ziyod mablag' tushdi. Bir haftani o'zida. Biz oldik, ro'zg'orlarni qilamiz, endi shunaqa barakali bo'lib ketyapti, biz 30 ta oilani bo'lardik. Lekin bir haftadan ichida biz 500 tacha oilaga Toshkent shahrining o'zida 500 tacha oilaga kirib bordi ro'zg'orlar. Bu ijtimoiy ahvol og'ir bo'lgan. Uyda nogironi bo'lgan, ko'p bolali, ishsiz qolgan, mana shunaqa ahvolga tushib qolgan, masalan, yetimli bo'ladi.
Oşlarına oynası ge. Misal için bizi farkı yok. Dinden, milletinden kat'i nazar. Hem de yoldan bir hareket edildi. Aynası şu kariyerle gücüde ağır gibi kaldı. Şimdi o ziyle bilhassa hiç kayağı çıkış mümkün olmaz. Pensiyası çıkartıyor musun? Şimdi onun gibi ne kere buladı? O ziyle biraz kvark platili var, boşka var. Şimdi 7-9 bölümünde. Bitti aylığı 40-45 kilodan rüzor doğru geldi. Bu mablağdan taşkarı, 744 milyon mablağdan taşkarı. Yani biz anı şuna bir tadbirkorlarımız var. Bizi tanımayız ularını. Lekin kuzatib borisharkan bizani faoliyatimizni, lekin musibat odamlar o'zini birlashtirdi. Umumiy hisobda shu 2,5 oy mobaynida agar bu yerdan olib kelingan qoplab unda va boshqa hokazo mahsulotlar bilan bu yerda tushgan mablag'a birlashtirsa 1 milliarddan ziyod hammasi bo'lib ro'zg'orlik 5 mingta oilaga ketdi. O'shandan 1000 nafari shu Sardobada texnogen ofatdan ziyon ko'rgan aholi uchun olib borib tarqatib keldik. Men faqat xalqimizga rahmat deyman to'g'risi. Hali mehr oqibati yo'qolmabdi bizda. Besh qo'l barobar emas deganlaridek, karantin davrida yordam so'raganlar qatorida yordamga muhtoj va kam ta'minlangan oilalar qolib, o'zga to'q kishilar tinmay qo'ng'iroq qilib, guruh a'zolarining ta'bini xira qilishiga sabab bo'ldi. Bu voqealarni aqida juda katta achinish bilan yodga oladi. Bitta ayol Allohni o'rtiga qo'yib, qasamli ichib, mashlaqa ochqolma va hokazo va hokazo ro'zg'or ko'tarib borishga muayyol uyiga kegan hech unda olib qarasangiz qiynalganmiz. Voy rahmat kattakon. Ketishgan, topshirib, mayli deb duo qilib qo'yarsiz shu ihson atagan odamlarni deb. Ketishgan, yarim soatdan keyin yana shu ayol telefon qo'yadi. Ikkinchi okamsan raqamlariga. Menga ro'zg'or kerak, yana o'sha plastikka. Qiynalganman, bolalarim och qolib ketdi, nonga pulim yo'q. Keni, hozir sizga borib tashab keldik-ku desalar yo'lashar ekan. Voy, bu sizlarning nomeringlar. Men boshqa guruhda deb o'ylanman. Tushunmasmi? Keyin shunaqa gaplashib oldikki, qora ro'yxat degan narsani chiqardik. Agar ko'rgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda o'shanda Angrendan qaytayotgandik. Juda bir-ikkita oilalarni ko'rib, juda bir ichim yomon bo'ldi-da. Qotgan, sal bog'irlangan oilani o'tirib, o'tirishdi, ochdi. Rasman narsa yo'q-da, lekin shunda ham indam yo'q, shukr, shukr hammasiga. O'shanda qaytayapmiz. Proyo telefon qo'yadi. Men sizlarga kecha vlajniy salfetka bilan pampers yozib yubordim, nima yoqib kelmadinglar? Endi o'sha yerda o'zini mana shunda tiqilib turuvdi-da, haligina ahvoli. Mana shu o'zi tiqilib turuvdi, keyin meniki boshlandi, keyin men unga rosa gapirib tashladim. Uyalmaysizmi dedim, yo siz o'zingiz pampersda ko'tdi bo'lganmisiz deb. Juda qattiq gapirdim. Suv bor bo'lsa deb. Yozib o'sha issiq kunlarda. Keyin onlayn efir qildim, Facebookda o'shani ham gapirdim. Yurtimizda ayollar huquqini himoya qilish, gender tenglik borasida qanchadan qancha ma'ruza va targ'ibot ishlari olib borilishiga qaramasdan 2020 yilda katta shov-shuvga sabab bo'lgan Samarqandlik mustahkam voqeasi bu borada yechimini topish kerak bo'lgan masalalar hali ko'pligini anglatdi desak adashmagan bo'lamiz. Menga mustahkam murojaat qilmagan, mustahkam internetda bilmaydi. Men uni tanimayman, u meni tanimaydi. Bilmaydi internetda. Lekin qarindoshlarga mana shunaqa erim uradi desa endi ay eri endi shapaloq o'qigandir boshqa deb bo'lingan. Ularni uyida xonadonda kuzatuv kamerasi bo'lgan. Kuzatuv kamerasidagi videoni olgan. Eri shunaqa urib tep kelayotganini. Mustahkamni o'zi kompyuterda, shu kompyuter bor ekan, bitta xonalikda shu kuzatuv kamerasini yozib oladigan, ya'ni kadrlar yozilgan. O'sha yerdan Telegramni tez olganda qarindoshlariga tashigan, tanishlariga tashigan. U menga qarindoshlaridan keldi. Men o'zi hech qachon oilaviy masalalarga umuman aralashmayman, lekin betta shunaqa so'ravonlik, birinchidan, ikkinchidan qiz yetimda. Hech kim bu qizni himoya qiladigan tushunmasmi? Bu 9 yil mobaynida bo'lib kelgan narsa. 9 yildan beri shu narsa bo'lib kelyapti, bu bilmadim. Endi 3 marta joniga qasd qilganda shu narsaga chidolmaganda. Qochib ham qutula olmagan. Assalomu alaykum.
Barchalarga aizlar, yaxshi misra, sog' omon, tinch xotirjam. Men hozirgina poyezddan tushdim, safar dedim. Hozirgina keldim, kirib keldim Toshkentga. Shu kirib kelishim bilan bir odam meni lichkamga yozdilar. Hozir videoni qo'yganimni ham ko'rgandirsizlar. Ayolini do'pasayotgan erkak. Juda ko'pchilikda telefon qildi, yosh kattalar. Aqidaxon, u oilaga aralashmang, bu sog'lom oila emas, yaxshi emas bu oila, ertaga o'zingizga zarar yetkazadi. Bilib turib chiqardim. Qo'yveringlar dedim, hayot meni ketdim, lekin agar ertangi xudo asrasin deb, xudo asrasin. Shu mustahkam qilgan degan qiz, shu zo'ravon eri qo'lida o'libdi yoki invalid bo'lib qopti. Yo'q, o'zini o'ldiribdi suiqasdda, men shu narsani eshitsam, men butun umrimcha o'zimni kechirolmay o'tib ketardim, vijdon azobida, to'g'risi-da. Keyin bunda to'g'risini olib qarasangiz, zo'ravonlik hamchi menga begona emas. To'g'risini aytsa, meni o'zimni yaralarim ochilib ketdi. Haqiqatparvar. Buni hammamiz tan olamiz, haqiqatparvar. Ayollarning huquqini talab qiladigan nafaqat shu oddiy hayotda, balki ijtimoiy tarmoqlarda ham e'tibor bergan bo'lsangiz kerak. Qaysi bir joyda ayol kishini xafa qilayotgan bo'lsa, aqida birinchi bo'lib e'tibor etadi. Assalomu alaykum. Shunaqa masalalarda bilasizmi, ayniqsa shu mustahkami masalasida bir ikki tarif yozishda o'zingiz oldin oila qurib oling, oilaviy narsaga aralashasiz va hokazo va hokazo. Turmush qurib, oilali bo'lish mavzusida gap ochilganda, aqida o'zi uchun munosib, ya'ni o'qimishli va ziyoli insonni uchratish orzusida ekanligini yashirmaydi. Mani oila qurishim endi avvalo bu taqdirda. Aytiladi, osmon nikoh yerga tushsa bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan men o'qiganman. Men o'qiganman. Men aytmoqchi emasman, hech kim yo'q, voy bechara yo'q. Mana samatsinkam yuqori, men o'qiganman. Yo'limni ham, ishimni ham topib keta olaman, alhamdulillah. Lekin agar men bir odam bilan, masalan, turmushga chiqsam bo'ldi-da, endi o'tirsam, bir odam bilan o'tirma, hatto bitta finjon qahva ichishga shu odam bilan bir nima bo'lsa, u odam bilan qanaqa yashayman, ayting. Ba'zida shaddod, ba'zida esa cho'rtkesar bo'lib ko'ringan aqidaning qalbi yosh bolalarcha beg'ubor. Har qanday sharoitda ham adolat tarafdori bo'lgan qahramonimizning baxt haqidagi tushunchalari va orzulari unga ertangi kuniga qanot bo'lmoqda. Baxt o'zi bu qalbi holati. Biz misol uchun ko'pchilik bilasiz-ku, endi o'zbek xonadonlarida duo qilsa xotirjamlikdan so'rashadi-ku. Agar hamma narsangiz bo'lib tursa ham, oilangiz boshqa mablag'da muammo yo'q, sog'lig'ida muammo yo'q, lekin qalbingizda xotirjamlik bo'lmasa, hech qaysi ko'zingizga ko'rinmaydi, tatmaydi. Men uchun qalb shu ko'ngilli nuqtasi. Baxtliman deb ayta olmayman. Xudo shu bunga men baxtliligimni aytishga minglarcha bir sabablari bor. Minglarcha, balki milliondir. Sanab chiqsa-da. O'shaning uchun baxtliman, Xudoga shukr. Tuyg'ularini bilmaganman. Mana maktab bitirgandan keyin bildirdi tuyg'ularini. Bir kunda ikkita tobut ota-onani yo'qotish bu juda ham qiyin ekan. Vrach chiqib, "Yo'qotdingiz, o'g'lingizni yo'qotdingiz" dedi vrach. Haligacha mana dadam qachon keladi deb so'raydi kichkina qizim.